Hali zaman qara odammisan, nima telefoning ko'tarmaysan? Siz nimaga ko'tarmaysiz? Ha, man senga telefon qilayotganda qanday ko'tarishim mumkin? Man qanday ko'taray? Ey, menga qarang. Boring, shu sariq sochli qizlaringizdan yuravering. Mani tinch qo'ying. E, menga qara, mani ham ko'zim uchayotgan joyi yo'q, tushundingmi? Ketsang ketaver. Katta ko'cha. E, to'xta. Ha, nima deysan? 8-marta sovg'a qilgan sumkam qaytarib ber. Ol, hali ham bitta sumka ekan. 10 ta olaman bu sumkangdan. E, to'xta, holi tugamadi, holi tugamadi. E, menga qara, qo'lingdagi ana shu telefon tug'ilgan kuningga man sovg'a qilganmanmi? Ha? Olib kel bera telefon, olib kel. Ana endi mani bezovta qilma. Tushundingmi? Ha, man seni bezovta qilmayman. Ana shu ketishingdan oldin hech kim bilan tilla uzugim tashlab ket, tamom. E, o'yildi. E, man qayt, qayt, qayt bera. Man achiging olib ket. Ya yo'l po'yilda kolodez polodezga tushib ketma, ma, ma. Hali ham ko'nglim bo'shda. Mua. Mening ko'nglim senlar.